Tishingmi? Florga kelganiga stomatolog deb o'ylayapti. O'zi hech qachon bormagan stomatolog. Multfilmlarda ko'rganda. Nima bo'lyapti? Tishingmi? Ha, o'pib qo'yaymi? Ha, baliqmi? Ha, ichkarida shunaqa qilyaptilarmi og'zini? Nima qilyaptilar ichkarida? Shunaqa, ush, ush. Uchonim, uchonim. Bo'pti, qo'lingni oling. Qalay qilasan hozir kirib? Bir tomosha qilib kel. Ayaya qil. Ayaya. Yig'lamadi. Tishimi?